Karamel medal hali Toshkent qaysi konditer bunaqa narsa qilmagan. Yengillik qo'shsin. Yengil. Gap yo'q. Shirinlikni yaxshi ko'radigan akalarim bu videoni o'tkazib olmanglar. Shirinlikning dodasini ko'rsataman sizlarga. Abdulaziz, bu o'zimni jiyanim. Assalomu alaykum. Nima tayinlayapsan endi Abdulaziz? Mana ko'p ketadigan eng legendarlik San-Sebastian bu yo'q Rafael Trifon. Chiam Rafael nachinchi bo'ladi. Hozir men sizga San-Sebastian tayyorlab beraman. Voy, mana shu dahshatli. Bismillah. Maqtovdi-yu, qani ko'ringlar uchun mazasini. Haqiqatdan lekin mazasi zo'r ekan. Men bu narsani ko'chada yeb ko'rgan edim, lekin mazasi bunaqa emas edi, to'g'risi. Rafaelning ichidagi kanal krem bo'lsa, shunaqa nachinkasi bo'ladi. Ustida belgiyskiy shkala. Bismillah. Xolisona fikringizni aytsangiz. Yoqdimi, yoqmadimi? O'zini aytingmi? To'g'risini ayting. Rafaelni yegandek bo'ldimmi? Agar sizlar ham shunaqa sifatli shirinlik yemoqchi bo'lsanglar, Pedroga murojaat qilasizlar. Nomerini yozib qo'yaman, telefon qilib aloqaga chiqsanglar, yetkazib berishadi.